Xo'p do'stlar, ortimdagi binoda 3 ta kvartira, 1 ta magazin va 1 ta podval sotuvda. Optim narxda sotiladi. Videoni oxirigacha tomosha qilsak, to'liq ma'lumotga ega bo'lamiz. Ketdik. Hozir magazinni tomosha qilamiz. Podvalni ko'rsatmoqchi edik, afsuski kalit yo'q ekan. Mana shu magazinimizni tagida podval ham bor, ana kirish joyi 100 metr kvadrat podvalni o'zi. Hozir 50 kvadrat metrlik magazinni ko'rsatib beramiz. Marhamat. Oldin ishlagan bu magazin, kim olsa ham arendaga berib qo'yishi mumkin yoki o'zi ishlatishi mumkin. Demak, magazinimiz to'liq ta'mirdan chiqqan, mana shunday ko'rinishda. Bu yerda ofisni zona bo'ladi va bu tomonda sanuzillari va oshxonalari bor. Marhamat. Bu yerda ham ko'rsatib o'tamiz. Oshxona mebeli zakaz qilib qo'ysak, oshxona tayyor. Bu yerda dushoy kabina bo'ladi va bu tomonda yana bitta sanuzil bo'ladi. 3 ta kvartiramiz mavjud. Demak, ikkitasi 50 metr kvadratdan, uchinchisi esa 60 metr kvadrat. Ularni ham hozir ko'rsatib beramiz. Hozir ikkinchi qavatdagi kvartirani ko'ramiz. Uyimizning kirish eshigi. Remontdan chiqqan, ozroq chala ishlari bor, eshiklarni qo'yib olish kerak. Bu 50 metr kvadrat spalni, zal va oshxona bu tomonda. Keling, oshxonani ko'ramiz. Mana. Bu yerda ham ozroq chala ishlar bor ekan. Issiqlik sistemalari qilingan, dux kontrni kotel bor, fartuklar kafilda oshxona uchun va kichiroq joy ham qolyapti bu yerda. Xonalarni ko'ramiz. Aboy qilingan devorlar. Marhamat, ikkita deraza joylashgan. Derazalar ko'cha tomonga qarab o'tiradi. Manzilimiz Samarqand shahar vokzal hududi, Rudaki ko'chasi bo'ladi. Mo'ljal texnogazol zapravkasi. Keling, tezroq ko'rsatishga harakat qilamiz video cho'zilmasligi uchun. Navbatdagi xonasi deraza sal teparoqdan joylashgan. Yuqori qavatdagi kvartirani ko'rsatib beramiz. Ketdik. Xo'p, bu xonamiz, ya'ni kvartiramiz 3-chi qavatdagi kvartira hisoblanadi. Kvadraturasi 1 xil 50 kvadratdan. Faqatgina 4-chi qavatdagi uyimiz 60 metr kvadrat. Uyimizning umumiy sanuzili va oshxonasi bu tomonda joylashgan ekan bunda. Marhamat. Proyekt deyarli bir xil. Oshxona, kafilla, oyoqdagilari. Hozir xonalarni ko'ramiz. Marhamat. Mana bu spalniya bo'ladi, yotoqxonasi. Ikkita deraza bu yerda ham ko'cha tomonga qaragan. Hozir bitta zalini tomosha qilamiz. Devorlar aboy qilingan. Menga mana shu prixoshkadagi devor yo'q. Juda ham zo'r dekorativ qilingan. Va marhamat, zali yoki spalniyasi kimga qanday bo'lsa, bittasi ota-onalar uchun, ikkinchisi bolajonlar uchun yotoqxona bo'ladi. 60 metr kvadratlik uyimizni ham tomosha qilamiz va narxlar bilan tanishtirib chiqamiz. Xo'p, oxirgi kvartiramiz. Bu 60 metr kvadrat, pastdagilarga nisbatan kattaroq bo'ladi. Tomosha qilamiz oshxona. Marhamat, ikkita deraza bor oshxonada. Kotel o'rnatilgan, kafilda, devorlar aboyda. Xonalarimiz bitta bolalar uchun yotoqxona, kichiroq xona bo'ladi. Deraza bor hammasida. Va zal. Yoki spalnisi. Marhamat. Oxirgi xonamiz qoldi, bu 3 xonali bo'ladi. Mana oxirgi xonamiz. Menimcha bu spalni ota-onalar uchun. Xo'p. Mana shu umumiy binoga, demak 100 metr kvadrat podval. Magazin 50 metr kvadrat, 3 ta kvartira, hammasiga 250 ming dollar so'ralyapti. Biznes uchun yaxshi lokatsiya deb o'ylayman. Kimdir chaqsa klinika qurmoqchi, kimdir magazin, umuman biznes qilmoqchi, hostel, mehmonxona turdagi bizneslarga juda ham yaxshi bo'ladi mana shu binolar. To'liq kadastrlar notariusga tayyor, tezda sotilar ekan. 250 ming dollardan kelishtirib beriladi. Kimga qiziqsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilamiz. Qo'llab-quvvatlashda davom etamiz. Hammaga rahmat.